Assalomu alaykum, ismim Esmer. Sizga Home Life kompaniyasi haqida gapirmoqchiman. Home Life Turkiyada rasmiy tabiiy mahsulotlar ishlab chiqaruvchi kompaniya. Bu yerda oziq-ovqat qo'shimchalari, kosmetika, uy tozalash va gigiyenik mahsulotlar mavjud. Kompaniyaning asoschisi Şeyda Yenigung. Hozirda kompaniya Turkiyada, Ozarbayjonda, Gruziyada, Germaniyada faoliyat yuritmoqda va O'zbekistonda ochilish arafasida turibdi. Uning ikkita katta zavodi bor. Biri Turkiyada, biri Ozarbayjonda. Ozarbayjonning bosh direktori Nijat Pashayev. İnşallah bu kompaniyaning O'zbekistonga kirib kelishga bevosita u yordam beradi. Sizga Home Life'da qanday ishlash kerakligini tushuntirib beray. Misol uchun, siz taklif oldingiz. İş haqida ma'lumot berildi. Guruhga kirdingiz. Guruhga yo'g'urmaysiz. Hamma kishiga ha demaysiz. Agar kim bilandir ishlashga kelishgan bo'lsangiz, uning bilan ishlash kerak. Va kim sizga bundan keyin ish taklif qilsa, men allaqachon Home Life'dan rahmat deb aytasiz. Ro'yxatdan o'tganingizdan so'ng sizga shaxsiy kabinet ochiladi. U yerda 200 dan ortiq sifati mahsulotlar mavjud. Siz ularni buyurtma qilasiz. Oyiga bir marta faollik qilish shart. Ro'yxatdan o'tish bepul. Sovg'alar ko'p. Mahsulotlar sizga katalog narxidan arzonroqqa tushadi. Chunki biz kompaniya ro'yxatida turamiz. Siz bu kompaniyani barcha kishilarga tavsiya qilishingiz kerak. Masalan, do'stlar, tanishlar, qarindoshlar va ijtimoiy tarmoqlarda o'zingizga sahifa ochib taklif qilishni boshlaysiz. Tabiiyki, biznes qurishni va karyera qilishni istasangiz, u holda bitta guruh oching, do'stlaringizni, tanishlaringizni va o'z lideringizni u yerda qo'shing. Umumiy guruhga tashlangan barcha ma'lumotlarni yoki o'zingizdan qancha ma'lumot bo'lsa, shu guruhga tashlaysiz. Chunki sizga jamoa tuzish kerak. Bilgilaringizni ularga o'rgatish kerak. Sizga tizimni bosh lideringiz o'rgatadi. Siz esa o'z jamoalaringizni o'rgatasiz. Liderlaringiz doimo sizni va guruhingizni kuzatib boradi. Chunki u ham doim o'ziga eng faollarni tanlaydi. Faol inson doimo guruhga yangi ma'lumotlar tashlaydigan, lider yo'qligida ham unga yordam beradigan, liderni nusxalaydigan insondir. Shunday xonimlar har doim tez vaqt ichida karyera ochadi. Kim biznes qurishni istamasa, faqat sifatli mahsulotlardan foydalanishni xohlasa, biznes qurmasligi ham mumkin. Yoki faqat sotish bilan shug'ullanishni istasa, taklif qilmasligi ham mumkin. Lekin bularning hammasini uddalay olgan kishi albatta a'lo natija qiladi. Misol, men sotib qilishni uddalay olmayman. Shuning uchun biznes qurishni tanladim va har oy yaxshi pul topaman. Rabbim sizlarga Home Life kompaniyasida juda yuqori karyera ochilishni nasib qilsin. Orzungizdagi barcha narsalar, bolalarga yaxshi kelajak, oilaga yordam, uy, mashina, hammasi Allohning izni bilan Home Life sababli amalga oshsin. Amin.